Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal gündelik haberlerimizi görüşenlerden kızgın karşılamız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan gün tertipteki haberlerine huzurunla sunuşturuşumuz. Kınemsiz dıktanlar ekranımızda bulsun. Lagerlerinin içinişlik içki ehvalleri aşkarlandı. 4. Oktyabr çayına ait doğru bergen haberde bildirilmişçe, lager içindeki içinişlik içki ehvallar aşkarlanan. Xabarda Xitoy Sharqiy Turkistonda ta'sis qilgan lagerlarni A, B, C deb 3 darajaga ayirib kontrol qilganligi, har bir darajaga solangan tutqunlarga qilingan xo'rlash va boshqarish muomilasining o'xshamaydiganligi, yangi tutqun qilingan kishilar C rayoniga solindiganligi, bu o'rinning boshqarishi odatda turmidan qattiq ekanligi, bu yerdagi tutqunlarga tutqun qilingan vaqtidan boshlab 24 soat tamoq va suv bermay qo'l-puti zanjir bilan chetilib орындықы бағылап қойылдығалықы. Ишкенжі күнедің башлап, ұрып сорақ қалып, рухи бесім қылыш арқылық, Коммунист партия яқшы, партияге тәшәккүр, Ши Цзиньпинға рахмет дегендек сөзлеріне тәкірарлашқы мәжбүр қылыдығалықы, бір қанш күн күзеткенден кейін, андын Б районығы өткейдіғалықы ашкарланған. Хабардена С районының мұхиті интайын начар болып, бинада әсілді бар болған дерезлеріне қыш білен етіп, кішік бір түш құйылғалықы білдірілген. B районның һәр бер тарафыдан нәчи йөзлегән кеше бар булып, убырны белән ятыдыган орын бер камерде икән. Камер мохите интайын начар булып, бу ергә соланган туткынлар һәр көне әттигәндә сырткы элеп чыгылып, 15 минут Хитаи Коммунист партиясын мактайдыган нахшыларны әйтишкә мәҗбүр кылынды икән. Әтигәнлек тамакыга көктәт суы белән нан, чүчлек тамакыга корымыс юк гүрүч дөмлемесе, кечте орнан бердиган булып, тамак сүпте интайын начар икән. Bu rayondaki tutqunlar öz ara sözlüşke yığılaşkı yol koyulmaydıken. Gündüpaylar her günü bir kancı tutqunni sırtkı elip çıkıp uğruyduken. Kamir işçidikiler yığılıgan, tovlıgan avazlarını anlaydıken. Bu rayondaki tutqunlar xorluqtun kutuluş üçün ölümlülü arzu kıldıken. Bu rayonda özgerdi dep karalgan tutqunlar A rayonuğu yötkildiken. A rayondaki tutqunlarının kameri nispeten yoruk bulup tutqunlar keçidi yetip uxluya alaydıken. Xitoy lagerdagi tutqunlarni jiddiy yotkashga boshladi. Xitoy rejimining lagerdagi tutqunlarni jiddiy boshqa rayonlarga yotkashga boshlaganligi oshkorlandi. Xalqaro jamiyati Xitoyning Sharq Turkistonda ta'sis qilgan lagerlar masalasi kun tartibiga kelib, Xitoy xalqaradagi insoniy tuyg'uga ega tashkilot va davlatlar tomonidan ayiblanishga boshlagan bir paytda, Xitoy o'zining jinoyatini yashirib qolish uchun lagerlardagi tutqunlarni keng ko'lamda boshqa rayonlarga yotkashga boshlagan. İsmini aşkarlaşını halimaydıgan yerlik kişiler muhbirga hazır zor türkümdeki maşinler lagirdin tutkullarını besip ürümçi vokzalıgı elip barğallıqını, ürümçi vokzalıdın Xitay içkiri ölkelerge yötkeşke başlıqallıqını. Bir kısım tutkullar Gensu ölküsüge, bir kısımının Xitayının şarkışı maldaki ölkelerge yötkelgerlikini, növeti Xitay muslimallarının kimlikini öçürüp, Xitayga kuşu etişini maksat kılgallıqını aşkarlıgan. Xabar yana Xitoyning yaqin tarixda manjularning bir qismini qirg'in qilib, bir qismini Xitoyga qo'shib bo'lganligini, Xitoy o'xshash vosita bilan Sharq Turkiston xalqini, hatto dunyodagi boshqa millatlarni ham o'ziga qo'shib olish orqali barliq din va madaniyatlarni yo'qotmoqchi bo'lganligi bildirilgan. Uyg'urlarning beshig'i kelganlar tunga musulmonlarga mu keldi? 4. Oktyabr Facebook sahifasida Xitoy tajovuzchilarining masjidlarda Uyg'ur musulmonlarga majburlagan bayroq chiqarish marosimini tungan musulmonlarga majburlashga boshlaganligi haqidagi silliq ko'rinish tarqaldi. Silliq ko'rinishda Xitoy rejimi Xitoyning ichkiri o'lkalaridagi tungan masjidi ekanligi faraz qilingan bir masjidning ichiga er ayol tungan musulmonlarni yig'ib bayroq chiqarish marosimi olib borgan. Bayroq chiqarish marosimini Xitoy askarlarining bayroq chiqarish marosimi olib borgan shaklida qilgan. Uning ustiga masjidga hijoblangan ayol tunganlarni qatnashtirgan bo'lib, hamma kishini Xitoy davlat naqshisini aytishga majbur qilgan. O'xshamaydigan yeri tungan musulmonlarni kommunist partiya bayrog'ini ko'tarib, harbiycha mang'uzib bayroq chiqarishga majburlagan. Xitoy bu orqali Uyg'urlarga bir qancha yil ilgari qilgan yo'lsiz qilmishlarini tungan musulmonlarga yurgizishga boshlaganligini oshkorlagan bo'ldi. Xitoyda ishlab chiqarilgan kompyuterlarga josus plastinkalar o'rinlashtirilgan.
Xitoyda ishlab chiqarilgan kompyuter zapchastlariga josusluk qiladigan kichik o'zak plastinka o'rinlashtirilganligi ilgari surildi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, Bloomberg News'ning xabarida qayd qilinishicha, Amerikaning texniki maxfiyatligini o'g'irlash uchun ishlab chiqarilgan kichik o'zak plastinkalar o'rinlashtirilgan kompyuterlar Amazon va Apple qatorliq shirkatlarni asos qilgan Amerika shirkatlari va davlat idoralarida ishlatildi ekan. Hozirmi davomlashayotgan va 3 yil bo'lgan maxfiy tekshirishda Xitoy kompyuter yumtalaridan kuchlik va bayqash nihoyatda qiyin bo'lgan maxfiy kirish eg'izi paydo qilishda muvaffaqiyat qozongan. Nom sharifini oshkorlashni xohlamagan bir amerikalik amaldorning bildirishicha, Xitoy armiyasiga tabe bir organ Markaziy Amerikaga joylashgan darajadan tashqari mikrokompyuter inch, ya'ni super mikrokompyuter inch uchun Xitoyda ishlab chiqarilgan zapchastlarga josuslik qiladigan o'zak plastinkalarni o'rinlashtirishga ishtirok qilgan. Darajadan tashqari mikro shirkati Super Mikro Davlat Mudofaa Ministerligiga tabe uchur markazlari Markaziy Axborot Idorasi CIA'ning uchquchsiz havo apparatlarining harakatlari va harbiy paroxotlarning quruqlikdagi to'ri uchun zapchastlar ishlab chiqargan. Josusluk qiladigan o'zak plastinka vaqasi Amazonning yumtal shirkati Elementalni sotib olganda bayqalgan. Markaziy Kaliforniyaga joylashgan darajadan tashqari mikro shirkati ta'minlagan zapchastlarning bexatarlik jihati tekshirilishga boshlanganligi bildirildi. Josusluk qiladigan o'zak plastinkalarning Apple, Amazonning internet tor xizmatlari va buningga o'xshaydigan shirkatlar qo'llanadigan sonliq ma'lumotlar markazlarida ishlatiladigan kompyuter ochqichlari uchun loyihalanganligi qayd qilindi. Apple va Amazon bu xabarlarga qarata hech qanday maxfiy o'rinlashtirilgan josus o'zak plastinkalarini bayqamaganliklarini bildirdi. Darajadan tashqari mikro shirkati mo vaqadan xabarsiz ekanligini e'lon qildi. Professor Toshpolat Teyib bo'lgunchilik bilan ayiblanib, kechiktirma o'lim jazosiga hukm qilingan. Erkin Asiya radiosiga kelgan Vatandan sado nomli maktubda atalmış Shinjong universitetining sobiq mudiri professor Toshpolat Teyibning bo'lgunchilik bilan ayiblanib, o'lim jazosiga hukm qilinganligi va jazoning 2 yil kechiktirilib ijro qilinishiga buyurilganligi bayon qilingan edi. Muxbirning atalmış Uyg'ur avtonom rayonlik adabiyot san'atchilar birlashmasining siyosiy bo'limi va Qashqar to'qqizoq buloqsu saqchixonasiga qarata olib borgan telefon ziyoratlari davomida professor Toshpolat Teyib haqidagi yuqorgi fikrning to'g'riligi jazmlashdi. Xitoy hozir idora organlarida tashviq qilayotgan ogohlantirish ibrat filmidagi ma'lumotlarga asosan Toshpolat Teyibning bo'lgunchilik bilan shug'ullanganligi uchun jazolanganligi bildirilgan edi. Ilgari oshkorlangan uchurlarda ma'lum bo'lishicha Uyg'urlarning chat ali ziyorati mu 2 yildan buyongi siyosiy to'lqinda muhim siyosiy xatolik subutida atalmış jinoyatga pakit qilinmoqda ekan. Axborot uchurlaridan Toshpolat Teyibning ilgari Amerika qatorliq davlatlarni ziyorat qilganligi ma'lum. Toshpolat Teyibning Amerikada yashayotgan inisi faoliyatchi Nuri Teyib aksining ahvoli haqida 2 yildan beri hech qanday uchur ololmaganligini bayon qildi. U aksining jazolanish sababi haqida o'z farzini o'ttirg'i qo'ydi. Nuri Teyib navbatdagi vaziyatda aksining jazolanishidan hayron qolmaydiganligi va aksining insoniy xislatlari va ish izlaridan faxrlanganligini bayon qildi. Amerikaning muavin prezidenti Hudson Institute'da Uyg'ur masalasini tilga oldi. Erkin Asiya radiosining xabarida bildirilishicha, Amerikaning muavin prezidenti Mike Pence tunugun 4-oktyabr kuni Amerikaning aql ambari Hudson Institute'da nutq so'zlab, Uyg'ur masalasini tilga oldi. U Xitoyning diniy erkinlikka buzg'unchilik qilayotganligi haqida to'xtalganda, lagerlar masalasini tilga olib, Kommunist partiya Xinjiangda 1 milliondak musulmon Uyg'urni hukumatning lagerlariga qamab ularga qarata 1100 elib bormoqda. Bu lagerlardan qutulib chiqqanlar o'zlarining bu lagerlarda Beijingning Uyg'ur madaniyatini yo'qotish va musulmonlarning dini e'tiqodini maqsadlik yo'qotishga shohid bo'lganligini bildirmoqda. Biroq tarixda isbotlangandek o'z xalqini bostirgan bir davlat shuning bilan bo'ldi qilmaydi. Beijing o'zining ta'sirini dunyoga kengaytirishning qo'yig'i tushdi degan Mike Pence Hudson Institute'da so'zlagan nutqida Trump hukumatining Xitoy siyosatini umumiyuzlik sharhilab, Xitoyning qilmishlarini qattiq tanqid qildi. Shundaqla Amerikaning Xitoyning Janubiy dengizdagi tahdidiga bosh egmaydiganligini bildirdi. U bir Xitoy urush paroxotining Janubiy dengizda Decatur nomli Amerika urush paroxotiga yaqinlashganligini tanqidlab, Amerikaning davomli erkin dengiz qatnashi mashg'uloti olib boradiganligini ta'kidladi.
u yana Tayvan masalasi haqidami to'xtalib, Xitoyning Latin Amerikasidagi 3 davlatni Tayvan bilan diplomatik munosabatini uzishga majburlaganligini ayibladi. Mike Pence yana garchi Trump hukumatı bir Xitoy siyosatini itiraf qilsa-mu, lekin Tayvanning demokratiyani quchoqlab, butun Xitoy xalqiga eng to'g'ri yo'lni ko'rsatib berganligini bildirdi. U yana Xitoyning savdo va bexatarlik tadbirlarining Amerikaga tahdid solayotganligi uning bu yil 11-ci aydagi Amerika Davlat Majlisi saylamiga qo'l tiqayotganligini ta'kidlab, shubhisizki Xitoy Amerika demokratiyasiga qarshilik paydo qilmoqda dedi. Uning ilgari surishicha Xitoy o'zining barliq kuchini ishqa solib, siyosiy, iqtisodiy, harbiy va tashviqot vositalari orqali o'zining Amerikadagi ta'siri va manfaatini kengaytirmoqda ekan. Uyg'ur İslam tadqiqoti ilmiy muhokama yig'ini ati Istanbulda o'tkazildi. 6-oktyabr Farabi ta'lim tarbiya madaniyat va ilmiy tadqiqot jamiyatining tashkillashi bilan Istanbulda Uyg'ur İslam tadqiqoti ilmiy muhokama yig'ini elib berildi. Muhokama yig'iniga muhojiratdagi Uyg'urlar ichidan har sohada yetishib chiqqan doktor, tadqiqotchi va akademiklar qatnashdi. Hamda Uyg'ur jamiyati yo'liqqan krizislar ustida muhokama elib berildi. Yig'inda muhojiratdagi Uyg'ur matbuotiga nazar Qur'on tafsirchiligining o'tmishi va zamonimizdagi tafsirchilik harakatlari, asonliklar fiqhisi bo'yicha Turkiston musulmonlarining ahvoliga nazar. Dinning ruhini umumlashtirishda ona tilning ahamiyati. Islom pul muomilasi haqida qisqacha tushuncha, Islomda millat va vatan sevgisi aralashtirilgan ikki atalg'u ilmonizm va sekularizm Uyg'ur Islom tarixida belgili rol o'ynagan bir qism shaxslar Islomda ilm-fanning taraqqiy qilishi va cho'kishi qatorliq temalar muhokama qilindi. Faaliyet örneği İstanbul Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi. Adres Zeyrek Mahallesi Büyük Karaman Rastisi 53. numar. Vakti 10. ayının 6. günü Şembe, etigen saat 9:30'dan çütünkin 5 kişe. Hürmetli televizyon görüşler, şuna kalıp bugün haberlerimiz müşahede ahırlaştı. Etki haberimizi görüşürüz, sizlerine Cenab-ı Allah tavşırımız. Şuna kalıp programı ahırda ekran arkasındaki varlık hizmet taşırmağa köptün köp rahmet etmen. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.